Tavba, restoranga ham shunaqa ahvolda keladimi? Nima qilibdi? Bor qara. Yo'q, meni mijozlarim bor. Voy. Stol bron qilishgan, hozir qarashim kerak ularga. Bor unda sen qara. Opa, meni ishlarim bor. O'zingiz qarab turavering. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz restoranimizga. Nima buyurasiz? Rahmat. Maylimi menyuni ko'rsam? Bemalol. Siz qaysi ovqatlarni tavsiya qila olasiz? Bugun tug'ilgan kunim. Shuning uchun bir o'zimni xursand qilay deb restoranga kelgandim. O'zi qancha pulingiz bor? 500 mingcha bor. Yaxshi. Sizga unda mana bu go'shtli assortini tavsiya qilaman. Ikkinchi ovqatga esa men buni. Ichishga nimani tanlaysiz? Sharbat bo'la qolsin. Bo'ldi, xo'p, hozir olib kelaman. Shoshmang. Labi? O'zi bergan buyurtmamga sizga aytgan pulim yetarmikin? Albatta yetadi. Pulingizga yarasha ovqatni taklif qildim. Xavotir olmang. Unda yaxshi. Rahmat. Xo'p. Tug'ilgan kuningiz bilan. Bizni restoranimizdan nishonlaganingizdan xursandmiz. Uzr, ming bor uzr. Ming bor uzr. Hech qisi yo'q, xavotir olmang. Hozir tozalab olaman. Shamni o'chirmaysizmi? Hozir o'chib qoladi. Tabriklaymiz. Uzr, bunaqa e'tibor kutmaganim uchun sal dovdirab qoldim-da. Bexosdan to'kordim, ming bor uzr. Hech qisi yo'q, hozir artib olaman. Hammasi joyida. Qanaqa qiz bu? Hatto xizmat haqqini ham yozmabdi. Qoyil. Yigitni yuragidan urding. Ortingdan qarab qoldi. Qo'shingchi. Hayot faqat sevgidan iborat emas-ku. Odamgarchilik degan narsalar ham bor. Bugun tug'ilgan kuni ekan. Shunga unga xizmat qilganimga xursand bo'ldi. Xormasilla. Do'stim, Yaxshimisan? yaxshi rahmat. Kel.